Assalomu alaykum barchaga. Xush kelibsizlar. Bugun biz sizlarga bir kichik yoki katta miting uyushtirmoqchimiz. Bu mitingimiz IT sohasida hamda ingliz tili, xususan IELTS'da katta yutuqqa erishgan bizi Start 21 jamoasini qadrdon do'sti, shaxsan o'zimni yoshlikdan beri eng qadrdon do'stlarimdan bittasi Jahongir Rahmonov bilan bo'lib o'tadi. Jahongir Rahmonov bugungi kunda Germaniyada Berlin shahrida istiqomat qilib keladi. Dunyodagi eng katta kompaniyalardan bittasi Amazon kompaniyasida faoliyat yuritadi. Suhbatimiz IT hamda yana takrorlayman, ingliz tili sohasiga oid bo'ladi. Savol-javob tarzida o'tkazsak, albatta qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. So'z navbatini Jahongirga beramiz. Assalomu alaykum hammaga. Taklif uchun katta rahmat. Sal vaqt bordi Jahongir. Berlinda Amazon kompaniyasida dasturchi sifatida yana yildan ish boshlayman. Hozirda Anaconda kompaniyasidaman. Shu IELTS bo'yicha savolingiz bo'lsa, Yevropadagi IELTS bo'yicha savolingiz bo'lsa yoki IT sohasida savolingiz bo'lsa, javob berishga harakat qilamiz. Dastlabki savollarni o'zim bermoqchiman, agar sizlar xo'p desangiz. Jahongir Rahmonov kim? Bizga shu ko'proq qiziq. Jahongir Rahmonov kim? Shu haqda ozgina eshitsak, tanimaganlar taniydi bahonada va savollar paydo bo'ladi o'z-o'zidan. Shuning uchun savolimiz birinchisi shu. Savolingga qanaqa javob beraman? Nima deydi? Birinchi sinfdan birga o'sganmiz Jahongir bilan 58-chi gimnaziyada o'qiganmiz. Keyin u yerdan chiqib, sobiq turk litseyida Jahongirlar bilan birga o'qiganmiz. U yerdan chiqib, Do'stlik akademiyasiga kirganmiz. Ingliz tilini birinchi sinfdan boshlaganmiz, chunki bizni 58-chi gimnaziyada yaxshi o'qitilardi. Bazamiz juda ham kuchli bo'lgan. Shunga turk litseyida ham uncha qiynalmagan, lekin jiddiy kirishda biz 9-chi sinfdan boshlaganmiz. 9-chi sinfda Politexnik institutida kurs bo'lardi. O'sha yerga borganmiz, lekin biz o'qishni boshlaganimizda u kurs keyin vokzaldagi o'sha Navoiy ko'chasidan vokzalga ko'chgan. Keyin ikkiga ajralib ketgan. U yerdan bittasi Donbit bo'lgan, ikkinchisi 21-chi maktabda, 12-chi maktabda o'sha Jahongirlar boshlagan joyga o'sha ikkiga bo'lib ajralib ketgan. Biz Donbitda bitirganmiz. U yerdan chiqib, o'sha paytda IELTS'dan 7.5 bo'lgan. Biz Westminster'ga harakat qilib yurardik u paytda. 7.5 bilan Westminster'ga o'sha byudjetga kirishga yetarli bo'lgan. Westminster'da ekonomika sohasiga o'qishga kirishga harakat qilib yurardik. Bolalar bilan matematikani o'qib, buxgalteriyani o'qib, birinchi kursda ham ekonomikani o'qiymiz, bankda ishlaymiz, keyinchalik degan xayollar bilan yurardik. Keyin Westminster bitta zo'r tarafi bor, sizlarni birinchi kursdan boshlab qanaqadir yo'nalishga biriktirib qo'ymaydi. Birinchi kurs International Foundation Studies degan kurs bo'ladi. Ozgina ekonomikadan, ozgina biznesdan, ozgina huquqdan, ozgina IT'dan o'qitib ko'radi. Keyin ikkinchi kursga o'tganingizda qaysi biri yoqqan bo'lsa, o'shani tanlab davom ettirishingiz mumkin bo'ladi keyingi 3 yil davomida. Biz birinchi kursda tushunib yetganmizki, shaxsan tushunib yetganman, ekonomika unchalik ham menga to'g'ri kelmas ekan. Raqamlarga qarab o'tirish, buxgalteriyalarni qilish unchalik ham yoqmas ekan degan fikrga kelganimizda, naprot noldan boshlab qanaqadir narsa, softwarelar, qanaqadir programmalar, qanaqadir o'yinlar qurish juda ham yoqimli ishlagani tushunib yetib, ikkinchi kursdan biz IT sohasiga o'tib ketganmiz. Ikkinchi kursni bitirib, Global Solutions degan joyga ishga kirganmiz. Bitta sherigim bor, Sherali Obidov degan sherigim bo'lardi, hozir u Google'da. U bola bilan Global Solutions'ga kirganmiz. Undan keyin Sherali degan o'sha sherigim Mehnat vazirligiga ishga kirgandi. Keyin men ish topolmasdim u paytda. Keyin Sheralini oldiga borganman, ish boshlig'iga uchrashtirib qo'y deganmanda, keyin iltimos oldinglarda o'tirib turing, pul berishinglar shart emas, ish berishinglar shart emas, shu oldinglarda o'tirib turing, ozgina tomosha qilib, jarayon qanaqa bo'ladi, nimalarni ustida ishlaysizlar, qanaqa texnologiya ishlatasiz. Shuni tomosha qilib tursam bo'ldi, hech kimga bezovta qo'yaman, savollar ham beraman deb oldilariga borib o'tirib olganman shunaqa. Keyin erta ham bir ikki oy o'tirgandan keyin Westminster yana bitta yaxshi tarafi bor. Ichki sistemasi bor o'zini. Hammaga o'zini emailini beradi. Keyin bitirib chiqib ketgandan keyin ham email yuborsa bo'ladi hamma studentlarga.
Keyin bitta bitiruvchi yozib qolgan, shunaqa kompaniya ochdim, qiziqadigan IT sohasiga qiziqqanlar bo'lsa kelinglar degan ekan, borib topshirganman. Shunaqa qilib Westminster'da bitirgan bolani kompaniyasiga ishga kirganman, Shift Technologies degan. U yerda o'sha bola menga o'sha Python, Django, PostgreSQL degan texnologiyalarni o'zi ish mobaynida o'rgatib yurgan. Keyin bu kompaniya ham qaysidir sabablarga ko'ra yopilgandi. Hozir o'sha MyTaxi, Express 24 degan yaxshi tanilgan programmalar bor. O'shalarni ishlab chiqaradigan Newmax degan kompaniya bor. O'sha yerga ishga kirganmiz, kursdosh orqali. Endi u kursdosh orqali degani nima deydi? U bizni olib kirib qo'ygan degani emas, shunchaki bizni rekomendatsiya bergan, referral system degan narsa bor IT sohasida, boshqa sohalarda ham bor. Shu bola yaxshi, ishonsa bo'ladi degan gapni boshliqlarga borib aytib bergan. Keyin ular bizni intervyu qilgan, shu shaqlib Newmax'ga kirib ketganman. Keyin u yerda ham bir 6 oycha ishlaganman. Keyin semestrda diplom yozish vaqti kelib qolgan, shunga u yerdagi ishni pauzaga qo'yib, diplom yozishga asosiy kirishganmiz. Newmax'dan chiqib ketilgan. Keyin o'sha Westminster'da kompaniya ochib, bizni ishga olgan bola SuperSpace degan kompaniyaga ishga kirgan ekan. O'sha bola ham chaqirib qo'ygan. Ke bizda bitta yangi joy ochildi. Sen to'g'ri kelsang kerak degan ma'noda xat yozgan. Keyin borsam, men o'zim backend yo'nalishda ishlayman, lekin u yerda faqat frontend yo'nalishi ochilgan ekan. Keyin biz kelishganmiz ulardan, kelinglar men frontendda boshlab beraman, lekin 3-4 oydan keyin boshqa frontendchi topganinglardan keyin backend yo'nalishiga qaytib o'taman, chunki men frontend yo'nalishida karyera qurmoqchi emasman. Backend sifatida ishlamoqchiman deb pulga shunaqa kontrakt tuzishga taklif qilganman. Ular rozi bo'lgan. Shunaqa qilib frontendchi sifatida karyerani boshlaganmiz. SuperSpace'da keyin 3-4 oydan keyin backendga o'tib olib, undan keyin 3 yil davomida u kichkina kompaniya bo'lganidan keyin ko'p ishlar qilishga to'g'ri kelarkan. Faqat backend emas, team leadlik, infrastruktura, o'sha DevOps, continuous integration, continuous development degan, deployment degan narsalar bor. Ana shu narsalargacha qilishga ulgurganman. 3 yildan keyin o'sish to'xtab qolgan deb qarorga kelganman. Shunga qanaqadir o'zgarish qilishga harakat qilganman. O'sha paytda LinkedIn'dan Germaniyadan yozib qolishgan Delivery Hero degan kompaniya. Harakat qilib ko'r, intervyudan o'tib ko'r deyishgan, bo'pti deganman. İkinci etapda yiqilganman shu Delivery Hero'da. Chunki ular umuman boshqa specialist tushgan ekan. Men biladigan texnologiyalar, men bilgan narsalarni umuman ishlatishmas ekan, umuman boshqa narsa so'rashgan. Shu qilib ikkinchi etapdan yiqilganman. Bir oydan keyin qaytib o'zlari chiqishgan. Endi bu safar senga to'g'ri keladigan vakansiya ochildi, yana bir harakat qil degan ma'noda xat yozishgan. Bo'pti deganman, yana bir harakat qilib ko'rganman. Bu safar oxirgidan bitta oldingi etapigacha borib yana yiqilganman. O'sha stress test degan intervyular bor ularda. Sizlarni ataylab stress holatiga olib kelib qo'yadigan gaplarni gapiradi. Oddiy intervyuda masalan zo'r, maladez, yaxshi javob berding desa, stress testda sizlarga chidasa bo'ladi javobingga, lekin ancha yaxshilasa bo'lardi degan gaplarni qiladi. Ancha stressli holatga olib kelib, orqasidan bitta masala berib qo'yadi, texnik masala berib qo'yadi. Stress holatda sizlar texnik muammolarni yecha olasizlarmi yo'qmi degan savolga ular javob olishga harakat qiladi. Shuni zinaga qilganman. Yana bir oydan keyin yana chiqishgan, keyin o'tgan safar deyarli oxirigacha borganim, bu safar balki o'xshab qolar deb o'zlari yana yozib qolishgan. Bo'pti deganman, bu safar hammasi yaxshi o'tgan, strategist ham boshqasi ham. Shunaqa qilib Delivery Hero'dan job offer olganman. Keyin ular job offer bergan bolaga agar Germaniyada bo'lmasa, qanaqadir agentstvani biriktirib qo'yadi. U agentstva sizlarga viza olishga yordam beradi. 9 oy davomida viza olishga harakat qilganmiz. 9 oydan keyin vizani olib, o'sha sentyabr 2019 sentyabrda Germaniyaga ko'chib ketganman. U yerda ishlab yuribman hozirgacha. Delivery Hero'dan keyin Anaconda'ga o'tdim. Anaconda kompaniyasida mana shu dekabr oxirida ish tugataman. Yanvardan xohlasa Amazon kompaniyasida ishni boshlayman. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, shu men. Rahmat. O'zi bu story katta aslida, bu qisqachasi. U orada e'tibor bergan bo'lsanglar, yiqilishlar haqida gapiryapti. To'xtash bo'lmaganda, yiqilish odamni faqat kuchaytiradi. Shuning uchun undan xafa bo'lmaslik kerak. Yiqilish faqat oldinga sabab bo'ladi. Endi biz ozgina tarixga qaytamizda. Jahongir do'stimiz o'zi o'qituvchi bo'lgan, ingliz tilidan bolalarga dars bergan. Shuning uchun bu yerdagilarga hozir asosiy maqsadi o'qish, IELTS olish bo'lganligi uchun shu haqda ham savollarga o'tamiz. Menda yana bir ikkita savol qoldi. Ana undan keyin sizlarga beramiz.
o'quvchilarni ingliz tili o'rganishida muvaffaqiyatga sabab bo'ladigan tajribadan kelib chiqib, o'qitishdan kelib chiqib, yaxshi o'quvchi bo'lishiga, yaxshi bilim olishiga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan sizningcha eng 3ta muhim faktor nimalar? O'quvchi yaxshi muvaffaqiyatga erishish uchun sabab bo'ladigan eng top 3ta sabab nimada? Birinchisi menimcha mustaqillik deb o'ylayman. O'qituvchi faqat yo'nalish ko'rsatib berishini tushungan studentgina yaxshi natijalar ko'rsatgan meni tajribamda. O'qituvchiga qarab qolgan studentlar aybni o'zidan qidirmasdi. O'qituvchidan yoki berilayotgan materiallardan qidirishga harakat qilar, mustaqillikni o'zini bo'yniga olgan, aybni o'zidan qidirgan bolalar faqatgina o'qitilgan materiallarga chegaralanib qolmasdan o'zi ham ertalabdan kechgacha harakat qilib yaxshi natijalar ko'rsatgan. Meni tajribamda shunaqa bo'lgan. O'sha men oldin o'qitganman, ancha bo'ldi o'qitganimga. Qachondir bu 2012 dan oldimda. 2011, 2010, 2012 yillarda o'qitardik biz. Men tajribam shunaqa bo'lgan. Faqatgina men o'rgatayotgan narsalarga chegaralanmasdan o'zlari ham alohida materiallar topib, harakat qilgan bo'lgan, qo'shimcha narsalarni o'rganib kelgan bo'lgan. Ya'ni o'zini ichida qiziqish katta bo'lgan bo'lgan. Yaxshi natijalar bergan. Ikkinchisi, readingga jiddiy olgan bolalar zo'r natijalarni bergan. Ko'p kuzatganman bu narsani. Grammatikaga e'tibor berganlar, boshqa narsaga e'tibor berganlar, unchalik readingga e'tibor bergan bolalardan ko'ra qolib ketgan. Readingga jiddiy qaragan bolalar IELTS ham kuchli chiqqan. Chunki meni o'ylashim bo'yicha reading hammasini asosida yotadi. Writingmi, listeningmi, speakingmi, hammasini asosida reading bo'lgani uchun readingga jiddiy olgan bolalar zo'r natijalarni ko'rsatgan. Uchinchisiga jarayonga ishongan bolalar desak, menimcha to'g'ri fikrlagan bo'lamiz. Yoshlar odatda o'ziga shubha bilan qaraydi. Natijaga erishamanmi yo'qmi degan savol juda ham ko'p eshitiladi, bolalar ko'p beradi. Jarayonga ishonish kerak menimcha. Jahongirlar, boshqa o'qituvchilar aytayotgan narsalarni qilib, ko'rsatayotgan yo'nalishlariga jiddiy qarasanglar, menimcha qachondir baribir rezultat bo'ladi. Qachonligini albatta hech kim aytib berolmaydi, lekin jarayonga ishonib harakat qilgan bolalar albatta shu paytgacha hammasi 100% istisnosiz natija ko'rsatgan. Keyingi savolimiz bu ham aynan o'qishga bog'liq. Bizga endi shu ingliz tiliga bog'laymiz. Xo'p, o'qishda, tartibda uyqu, ovqatlanish, rejim bir so'z bilan aytsak, tartib, ovqatlanish haqida, uyqu haqida bularni o'qishda IELTS'ni yuqori bo'lishida ta'siri haqida baribir sizda bu borada qanaqadir researchlar, izlanmalar bo'lishi tabiiy. Shu tajribani ham maslahatlarni bersangiz yaxshi bo'lardi. Endi yoshlikda biz sog'liqqa yaxshi e'tibor berganmiz, bermaganmiz. To'g'risini aytadigan bo'lsam, o'sha turli litseyda o'qib yurgan paytimizda ham ovqatimizga yaxshi e'tibor bermasdik, uxlashga yaxshi e'tibor bermasdik. Hozir o'shalar o'zini rezultatini bergan. Orada bir belim og'rib qoldi masalan. U bel og'riganda 6 oy uzoqqa cho'zilar ekan, osongina tuzaladigan narsa emas ekan. O'shanga hozir e'tibor berish boshladik. Keyin orada bir burnout bo'lganman. Burnout hamma bilsa kerak, charchash, siqilib charchab qolish. Chunki 3 yil davomida Superdispatchda ishlab yurgan paytimda yaxshiroq injener bo'laman, yaxshiroq spetsialist bo'laman deb ertalabdan kechgacha ishlanardi. 6 dan keyin ham qolib, Amerika bilan ishlaganimiz uchun ular biz ishimizni tugatganimizda ular ishni boshlardi. Ular bilan ham relationshipim yaxshi bo'lsin. Hamkasblarim bilan o'ramizdagi aloqa yaxshi bo'lsin deb ular bilan ham gaplashib, yaxshi ishlashga harakat qilib, 12 lagacha qolib ketilardi. Har yili bizga o'sha 25 kun, 26 kun otpusk olishga ruxsat berilardi. O'shani ham olmasdim-da. Dam olmasdan ishlab 3 yil davom etgandan keyin o'sha burnoutgacha yetib borganman. Natijada o'sha 6 oycha o'zimga kelishimga qiynalib yurganman. Burnout degani oddiy charchash emas. Ertalab turganingizda o'rningizdan turib yila kelmaydigan darajadagi charchash. Hayotga qiziqish yo'qolib qoladi. O'zingizning ustingizda ishlashga qiziqish yo'qolib qoladi. Shu narsalarni biz oldini olmaganmiz vaqtida. Shunga men qattiq maslahat beraman. Sport bilan shug'ullanishi, vaqtida uxlashi, yetarlicha uxlashi, umuman olganda o'sha sog'liqqa qarashi juda ham qattiq maslahat bergan bo'lardim. Chunki hozir sizlarga ko'rinmaydi, lekin qachondir baribir qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, teshib chiqishi mumkin. Bu ovqat albatta bizning O'zbekiston sharoitida to'g'ri ovqatlanish juda ham qiyin masala, lekin
qo'lidan kelsa, sharoitida bo'lsa, to'g'ri ovqatlanishga harakat qilaydi. Buni ustida bitta yaxshilab research qilish kerakdi. O'sha osh yomonligini, mantiq yomonligini tushunib, to'g'riroq ovqat yeyishga harakat qilishimiz kerak. O'zbekiston sharoitida qiyin, lekin arziydigan narsa shu narsaga bel bog'lab, researchini qilib, to'g'ri ovqatlanish yaxshi natijasini beradi keyinchalik. Tarixga biroz to'xtaldik, endi kelajakka to'xtaladigan bo'lsak, mana Germaniyadagi hayotni ko'rdingiz, u yerdagi yoshlar, ilm, rivojlanish. Bizdagi bugungi yoshlarga umuman, u xoh ingliz tilini o'rgansin, xoh rus tilini, xoh IT'ni o'rgansin, farqi yo'q. Aynan yaxshi rivojlanishimiz uchun deylik, mayli, mana Germaniya misolida tajribadan kelib chiqib, aynan Germaniyaga o'xshab rivojlanish uchun nimalarni qilsak yaxshi bo'ladi? Ya'ni bugungi kundagi yoshlar qaysi habit, odatlarni rivojlantirishlari kerak? Nimalarga e'tibor berishlik kerak? Inson sifatida ham, o'rganuvchi sifatida ham va bugungi kunda nima kamchiliklarimiz bor solishtirganda? Ikkita savol bo'lib ketdi. Bittasi bugungi kun bilan bog'liq, ikkinchisi kelajak bilan bog'liq. Albatta, bu yerda o'tirganlarning barchasi yoshlar. Ertaga qaysidir sohada aynan shu bolalarni ko'ramiz. Bir paytlar biz yosh o'qib yurgan davrlarimizda bizni tasavvurimizda ham bo'lmaganda bunaqa bizni yaqinlarimiz Amazon kompaniyasida ishlaydi, Apple kompaniyasida ishlaydi, Google ishlaydi degan narsalar biz uchun judayam uzoqdagi narsalar bo'lgan. Ertak desa ham bo'laveradi yoshlik paytimiz. Mana bugun kelib aynan shunaqa bolalar bizni Namangandan, Andijondan umuman olganda O'zbekistondan yetishib chiqish kuchayib ketdi. Eshitardik biz yoshligimizda, ha, Toshkentlik bola ishlarkan deb. Mana biz shu kungacha keldik, o'zimizni birga yurgan do'stlarimiz ham hattoki shu joylargacha yetib borishdi. Nimadirlar to'g'ri qilishgan deb o'ylayman shu narsalarga yetib borish uchun. Mana Jahongir do'stimizdan tashqari yana boshqa shunaqa do'stlarimiz bor, Apple kompaniyasida ishlaydigan. Juda ko'plab misollarni keltirsa bo'ladi, ayniqsa Namangandan mana shu ingliz tilini bilish orqali ko'plab muvaffaqiyatlarga erishgan juda ko'p yoshlarni bilsa bo'ladi. Bular uchun ham shunaqa eshiklar ochiqligini, yanada nima qilish kerakligini biz masalan Yevropada yashamaganmiz, bu yerda turib gapirsak ko'p ham ishonarli chiqavermaydi. Bu yerda yashab, o'zi experience qilib, boshidan kechirgan odam gapirsa, hech qanaqa shubha bo'lmaydi. To'g'rimi? Bu yerda turib gapirish boshqa narsa-da baribir. Shuning uchun mana shu bizni bugungi kunimiz va kelajagimiz uchun kerak bo'ladigan qachongacha Germaniya zo'r davlat, rivojlangan davlat yoki Amerika zo'r davlat yoki boshqa deb havas qilishni to'xtatib, ularni ham bizga havas qilishini oshirishimiz mumkin bo'lgan jihatlarni to'xtalib o'tsangiz. Birinchi Toshkentga o'qishga kelganimizda nimaga Namangandagi inglizni zo'r biladi deb so'rashardi. Westminster'ga borganimizda bizni 7.5 bilan Toshkentdagi olgan bolalarni 7.5 balini farqi katta edi. Chunki ular IELTS o'rganganda, IELTS strategiyalarini o'rgangan. Nima qilsam, aynan IELTS o'zidan yaxshi baho olaman degan mindset bilan o'rganishgan. Biz umuman ingliz tilimizni kuchaytirardik. Ingliz tilini kuchaytirib, oxirgi 1-2 oy IELTS o'qiganimiz uchun bizni bazamiz kuchliroq bo'lgani uchun farqlanib qolardi Namanganliklar bilan Toshkentdagi yoki boshqa viloyatdagi bolalar. Bizdan so'rashyapti, IT sohadagi so'rashyapti. Nimaga Namanganliklar Google'da, Facebook'da, Amazon'da ko'payib ketdi? Trend yaxshi. Namanganda ko'z tegmasin, o'qish, bolalarni harakati yaxshi. Hazillashayotganim yo'q, Google'ga borsalar 5ta kamida shu Namanganliklar ko'rasiz. 5ta. O'zimiz o'sha To'raqo'rg'ondan chiqqan, o'zimiz o'sha litseydan chiqqan bolalar, kursdoshlarimiz, turk litseyda birga o'qiganmiz shu bolalar. Nima qilsak o'sha darajaga chiqamiz degan savolga to'xtalsak, o'tgan safargi savolga bog'lasak bo'ladi, menimcha sog'liqqa e'tibor berish birinchi ko'rgan narsam Germaniyaga borganimda 70 yoshdagisi ham, 80 yoshdagisi ham ko'rsanglar, ko'chada yugurib yurgan bo'ladi. Chorlu kampir, velosiped minib yurgan bo'ladi. Boshqa davlatga borsanglar ham kampirlar, chollar bitta gruppa bo'lib olishadi, travel qilib yurishgan bo'ladi. Biz ko'rmagan joyga borib yurishgan bo'ladi. Chunki ular yoshligidan sog'lig'iga e'tibor bergan, kuchini saqlab qolgan, sog'lig'ini saqlab qolgan. Biz odamlar
Açıkçası ne yaptığını bize 50-60 yaş gibi var. Çatçat falan. Öyle ya da da çoğun için. Doğru mu? Buna işte uzun içindeki küçüğünün sağlığını yok atmaya göre için 70-80 yaş geçeyim. Benim onun hoklayan yaşını kibir olan. O şey birinci kılışımız gerek bu yanlarsa bu sağlığımızı asıl açtı bu yanı. O şey de yine biz kıyan hareketler yıllar devamında devam etmeli falan. Bir yıl hareket kılışımız yeterli emas. 10 yıllar devamında hareket kılışımız gerek. Bunlar sadece fakat yine sağlığımız bizge ruhsat verirse hiç kalanımız falan. Çünkü o şey mevzuya kaydığımız oklaş, spor, doğru ovqatlanish. Birinchi o'rinda yinarsa. Ikkinchi o'rinda yinarsa, endi u bizga unchalik ham bog'liq emas. Davlatimizdan so'rab qolgan bo'lardim. Ich-ichimdan o'sha yoshlarga eng basic sharoitlarni yaratib berishlarini, svet o'chirmasdan, gaz o'chirmasdan, issiqlikni kamaytirmasdan o'sha o'zini ustida ishlayman degan bolalarga sharoit yaratib berishni men o'ta juda ham qattiq xohlagan bo'lardim. Men kelib qadrdonlarimni ko'rib, uydagilarni ko'rib, qaytganlarim kelib ketadi-da, keyin qishloqqa borgandan keyin 20 soat svet o'chirib bersa keyin eh degan disappointment bilan qaytib kelamiz orqaga. Ikkinchi narsa bu basic shart-sharoit. O'sha svet, suv, gaz desak noto'g'ri bo'lmaydi menimcha. Uchinchisi nima deymiz, sharoit ko'rib turibsizlar, imkoniyatlar juda ham ko'pligini ko'rib turibsizlar. U yog'i o'zingizga bog'liq. Sog'liq bo'lsa, shart-sharoit bo'lsa, imkoniyatlar borligini ko'rib turibsizlar. Endi u yog'i o'zingizga bog'liq. Harakat qilib natijaga erishish mumkinligini bizdan oldin kelgan bolalar mana ko'rsatib turibdi. Biz ham harakat qilsak o'sha yerga boramiz xudo xohlasa. Sizni muvaffaqiyatga erishishingizda ota-onangizni hamda ustozlaringizni o'rni. Bugungi kunda ko'p yoshlarda muammoga aylangan. Ota-onasini albatta hurmat qiladi, bunda muammo yo'q. O'qituvchiga bo'lgan munosabati, ya'ni muvaffaqiyatda tabiiyki ustozni ham o'rni katta. Siz o'zingizda tajribangizda qanaqa bo'lgan va qanaqa bo'lishi kerak? Ota-onaga munosabat, yaqinlarga, deylik umuman olganda va albatta ustozga. Men bitta narsani xulosa qilib o'ylab qo'yganman. Hamma narsa nima ekan, chain ekan, bir-biriga bog'liq ekan. Birinchi qadam to'g'ri qo'yilsa, ikkinchisi ham, undan keyingi uchinchisi ham to'g'ri qo'yilishi osonroq bo'lar ekan. Shunga har doim aytganman, ota-onamga katta rahmat. Birinchi qadamni menga to'g'ri qo'yishga sharoit yaratib berganlari uchun. Yaxshi maktabga berishgan, yaxshi tarbiya qilishgan. Ana shu maktabda keyin men o'zimni shu paytgacha qadrdon do'stim bo'lib qolgan bolalarni uchratganman. Seni uchratganman. Bunyodlarimiz, Temurlarni, boshqa bolalarni birinchi sinfdan uchratganmiz. Hozir 10-15tamiz haligacha birga yuribmiz. Maktabda ham birga o'qiganmiz, birga harakatlar qilib, turk litseyiga ham birga kirganmiz, turk litseyida ham birga o'qirdik, birga harakat qilardik, ingliz tilini ham birga boshlaganmizda masalan. Hamma narsa bir-biriga bog'liq. O'sha ota-onam meni to'g'ri joyga bergan, to'g'ri tarbiya qilgan, o'shaning orqasidan sizlarni topganman. Sizlar bilan birga harakat qilib, birga o'sganmiz. Keyin turk litseyiga kirganmiz, turk litseyidan ingliz tilidan boshlaganmiz. Ingliz tilida ham muhammadaka o'rinlari juda ham katta bo'lgan, to'g'ri maqsadlar qo'yishi, to'g'ri fikrlashi, katta maqsadlar qo'yishi bizga muhimlik o'rgatardi. Bitta gaplar haligacha esimda, nima qilsanglar ham yor borishlar kerak deb bizga shu muhimlik o'rgatardi. Masalan, o'rinlari juda ham katta bo'lgan. Aytmoqchi bo'lganim, ota-onani ham, atrof muhitdagi oshna-oynani ham, ustozlarni ham o'rni juda ham katta bo'lgan bizga. Shunga hammalariga katta rahmat deymiz hozir. Qiziqadiganlar, savollar bo'lsa marhamat. Sizlarga ham navbat beraylik savollarga. Qo'l ko'tarsanglar mikrofon beramiz. Avvalambor assalomu alaykum. Jahongir aka, xush kelibsiz. Shunchalik qimmatli vaqtingizni ayamasdan shu yoshlarga o'zingizni motivatsiya, o'zingiz tajribalaringizdan ulashgan kelganingiz uchun rahmat. Ismim Sodiqjon. Mana shu Start 21 o'quv markazida 3 yildan beri o'qituvchilik qilib kelaman. Hozirgi kunda o'zi bolalarni o'qityapmiz. Lekin men shaxsiy fikrim, hozirgi yoshlarga biz o'qigan paytdan, yoki sizlar o'qigan paytdan ko'ra ancha qiyinroq deb o'ylaymanda. Sababi bularni chalg'itadigan narsa juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Hattoki shu o'quvchilarimiz o'zi aytishadiki, "Teacher, mana shu telefonimizni olib qo'ying, yo'q bo'lmasa, mana shu programma turibdi-yu, o'zim xohlamayman kirishni. Lekin kirib qo'yapman-da, o'zim o'qish xohlayman, lekin shundan foydalanib qo'yapman. Nima qilay?" debdi. Endi sizni mana sohangizda, IT sohasini mana shu o'rgangan ingliz tili yo'nalishi bo'yicha bog'lab turib, shu savolni bermoqchiman-da.
Endi sizlar ham programma shunga o'xshagan dastur yaratasizlar-ku. Mana shu narsa o'zi aslida qanaqa tarzda foydalanilgan ma'qul hozir mana shu yoshlarga. Shu narsaga oydinlik kiritib bersangiz, hatto fakt eshitdim, men to'g'rimi noto'g'rimi? Facebook asoschisi Mark Zuckerberg ham hatto uyida farzandlariga bir kunda 40 daqiqa limit qo'yib qo'ygan ekan internetdan foydalanish uchun. Xonada o'sha uy shunaqa yangilik tizimlashtirilgan ekanki 40 daqiqadan keyin qaysi xonada bo'lmasa Wi-Fi avtomatik o'char ekanda bloklanar ekan. Qolgan paytda farzandlarni kitob o'qishga safarbar qilar ekanda, hatto Mark Zuckerberg. Lekin biz yoshlarimiz bo'lsa o'shancha kirib ketyapti. Sizni yo'nalishingiz shu programma yaratasiz, u yaratgan narsa insonga farzand deb qoladi, to'g'ri. Lekin nima deb o'ylaysiz? Qaysi birini bir ustun qo'yish kerakmi yo bo'lmasa qanaqadir mutanosibini topib turib ishlash kerakmi? Shu yoshlarga maslahatingiz. Savolingiz uchun katta rahmat. O'zbek tilida zo'r gapirar ekansiz. Juda ham chiroyli gapirar ekansiz. Men unaqa chiroyli javob bera olmayman, lekin qo'ldan kelgancha harakat qilaman. To'g'ri aytdingiz, hozirgi yoshlarga bizdan ko'ra qiyinroq o'sha ma'noda. Boshqa tarafdan osonroq, mana bunday sharoitlar borligi biz tushunamiz ham ko'rmaganmiz unaqa joylarni. Lekin ikkinchi tarafdan siz aytgandek chalg'iydigan narsalar ko'payib ketganligi bu rost gap. Bu narsa haqida men o'zi ko'p gapirganman, maqolalar yozilgan, intervyular bergan, bir narsa haqida ko'p yozganman. Dopamin degan narsa, dopamin o'zbekchasi nima? Dopamin yoki dopamin deyiladigan o'sha gormon bor. Biror narsadan zavqlanganingizda ishlab chiqariladigan narsada o'sha dopaminni olish hozir ancha arzonlashib ketib qolgan. Telefonimizni qo'limizga olganimizda, shu choy ichganimizda, odamlar bilan gaplashganimizda, har xil o'sha programmalarga kirganimizda o'sha dopamin ishlab chiqariladi. Bizga zavq beradi. O'sha zavqni olish hozir juda ham oson. Bemalol telefonimizni qo'limizga olib, YouTube'ga kirib, video ko'rsak ham qanaqadir zavq olamizda. Bizi o'sha zavqlikka bo'lgan ochligimiz yo'qolib qoladi. Qornimiz to'yib qoladi. Sanqani o'xshatib aytadigan bo'lsak, qornimiz to'yib qoladi, keyin boshqa zavq beradigan, haqiqatda arziydigan narsalar uchun o'zi kuchimiz qolmay qoladi, chunki qornimiz to'qdi. Nimaga ovqat yeyishimiz kerak? Qornimiz to'qsa. Shunga kitoblar o'qish, o'z-o'zida ustida ishlash degan narsalar qiyinlashib qolgan hozir. Aynan shu sababga ko'ra shuni bolaga yaxshilab yetkazib qo'yish kerak, nimagaligini. Sizlarni birorta buyukroq ish qilishlarga qorningizga to'yib qolyapti. Agar o'sha telefoningizni ko'proq ishlatsanglar, programmalardan foydalansanglar, boshqa narsa kuchingizda qolmaydi, sabringizda qolmaydi deb tushuntirib qo'yishingiz kerak. Bolalar uni tushunmaydi, science tarafdan olib kelib tushuntirib qo'yish kerak deb o'ylayman. Ham buni ham qilaman, keyinchalik kitobni ham o'qiraman deyishadi, lekin unaqa bo'lmaydi. Charchab qolgandan keyin yana zalga borib shug'ullanmaydi-yu odam. Qorni to'q bo'lgandan keyin ovqat yemaydi, xuddi shunaqa narsa. O'sha dopamin ishlab chiqarilaverib, chiqarilaverib, sistema to'lib qolgandan keyin boshqa ishlaganda joyi yo'q bu sistemada. Shunga men bu narsaga yechim qilganman o'zim uchun. Biz sohada ayniqsa IT ishlaganimiz uchun oldimizda har doim kompyuter bor, oldimizda mingta programma bor. Agar men o'zimni boshqarmaydigan bo'lsam, programmalarni ichidan chiqmaymanda masalan. Ishimni qilmayman, prosta bir Telegramga kiraman, YouTubega kiraman, Facebookga kiraman, Twitterga kiraman, shuna qilib vaqtim o'tib ketib qoladi o'zimni boshqarmaydigan bo'lsam. Shunga men hamma social networkdan chiqib ketganman. Birorta social networkim yo'q, hozir Facebookim ham yo'q, Instagramim ham yo'q, Twitterim ham yo'q. Oxirgisi Twitter edi. Twitterimni o'chirib olmayapman-da. Chunki men ishonchim komil, ularni foydasidan zarari ko'proq. Zarari shunchalik xavflikki, men foydasini keraksiz deb hisoblayman o'sha social networkdan. To'g'ri, qanaqadir boshqa odamlarni topishlar mumkin, yangi bilimni topishlar mumkin, lekin ularni berilayotgan zararga solishtirib bo'lmaydi. U narsalarni boshqa tarafdan ham topsanglar bo'ladi, mana shunaqa joylarda to'g'ri odamlarni kuzatib borib, hayotda to'g'ri joylarda yurib, o'sha foydalarni olsanglar bo'ladi social networkda berilayotgan, lekin zarari juda ham xavfli. Ikkinchisi, birinchisi shu o'chirib yubordim o'zim. Ikkinchisi, keyingi generationda yaxshilab tarbiyalashga harakat qilmoqchiman o'zim. O'g'limga masalan zararini oldindan tushuntirib, kerak bo'lsa chegaralab, o'zim yetarlicha e'tibor beradigan bo'lsam, o'g'limni tarbiyasiga shu narsalarga ehtiyoj qolmaydi deb o'ylayman. Shunga oramizda ota-onalar bo'ladigan bo'lsa,
kelajak ota-ona bo'lasizlar, xudo xolasa, o'shanga e'tibor beringlar. O'g'il bolalarga yetarlicha e'tibor bersin. Hozir chunki ota-onalar nima qiladi? Jahlim chiqib ketadi. Ya'ni o'zi e'tibor bermaydi, bolasiga chat qo'liga telefon berib qo'yadi. Nima qilsin u bola? Albatta shunaqa bo'lib qoladi. Kelajakda o'sha bilan katta bo'lgandan keyin albatta uni do'sti bo'lib qoladi telefon. Oramiz ota-onalar bo'lsa yoki kelajakda yoshlarga yaxshilab e'tibor berishni o'rganadigan so'rab qo'ygan bo'lar. Menga shu yerdagi qanday muammolar yoki men ishdagi bu yerda nemis tilida gaplashadi, qanday tillar yoki qanaydir bilishimiz kerak bo'lganini aytasiz, bu yerda siz tushgan muammolar yoki bu yerda ishlash jarayonida qanaydir kechinmalar yoki experience'larni aytasiz. Savolingiz uchun katta rahmat. Germaniyada umuman chet elda oson bo'lmaydi, shuni tushunib borishimiz kerak. Baribir begona davlat, o'zimizni O'zbekistondagi tanish bilishimiz ko'p emas, tili bo'yicha muammolarimiz bo'ladi albatta. Lekin nemis tilini bilishingiz shartmi yo'qmi degan savol qaysi shaharga borishingizga bog'liq. Biz yashaydigan Berlinda masalan nemis tili unchalik ham shart emas, chunki chet eldan kelgan odamlar juda ham ko'p. Poytaxt bo'lgani uchun menimcha nemis tilidan ham ko'proq bo'lsa kerak chet eldan kelganlar, chunki o'sha yerda yashaydigan nemislar ham ingliz tilini juda ham yaxshi biladi. Bemalol ayniqsa yoshlar bilan gaplashib ketaveradi. Universitetlarda ishonchim komil, umuman muammo bo'lmasligi kerak ingliz tili bilan, chunki o'qiydigan bo'ladi debdi. Yangi muammo yosh kattalar bilan bo'ladi. Menda odatda davlat ishxonalariga borganimda shu yosh kattaroq bo'lgan xolalar, tog'alar ingliz tilida gapirmagani uchun ozgina ensasi qotadi. Chunki tayyor bo'lishingiz kerak. Chunki Germaniya shunaqa davlatki, qayerda muammo bo'lsa, odamlarni o'ziga qabul qiladigan davlatda. O'sha Suriyada muammo bo'lsa ham Germaniyaga borishadi odamlar, Ukraina, Rossiya va hokazo. Hammasi Germaniya qabul qilgani uchun, chet ellik odam ko'p bo'lgani uchun, bunaqa odamlarni ko'raverib, nemis tilida gaplashmaganiga ozgina jahli chiqib qolgan odamlar bor. Buni tan olish kerak. Shunga borib ingliz tilida gapirasanmi desanglar, uf, yana bittasi keldi deydi. Shunga shunaqa ensasi qotishga, ozgina muammo bo'lishga tayyor bo'lib borishga kerak, oson bo'lmaydi. Bu birinchi muammo til. Ikkinchi muammo uy joy masalasi bo'lishi mumkin. O'sha odam ko'p bo'lgani uchun va yetarlicha uy joy bo'lmagani uchun uy joy topish juda ham qiyin arendaga. Birinchidan qimmat, ikkinchidan qiyin. Men masalan hozir o'sha 2000 yevroga kvartira qidirib topishim qiyin bo'lyapti. Shunga ham tayyor bo'lish kerak. Studentlarga balki osonroqdir, lekin undan keyin oila bilan boradigan bo'lsanglar, shu narsaga ham tayyor bo'lish kerak. Oilab kvartira qidirishingiz mumkin Berlinda. Kichikroq shaharlarda bu narsa osonroq albatta. Shu ozgina qaysidir qismlarda rasizm ham bor degan gaplarni eshitganman. Men o'zimga shaxsan hech kim rasistlik qilmagan, lekin qaysidir bolalardan Germaniyaning qaysidir qismlarida shunaqa yomon muomala qildi degan gaplarni ham eshitganman. Bu narsa ham bor gap, yo'q emas. Qiyinchiliklarni so'raysizda, shunga yomon taraflarni aytib beryapman. Agar yaxshi taraflarni aytadigan bo'lsak, u list sal uzunroq bo'ladi. Shu o'rinda pluslari haqida ham ozgina eshitalik, agar imkon bo'lsa. Eng muhimlari. Juda hammasi emas, ayrim pluslari. Endi bular hozir minuslari haqida eshitdik, plus haqida ham ozgina aytilsa yaxshi bo'ladi menimcha. Tak, pluslari haqida gapiradigan bo'lsak, birinchi o'rinda imkoniyatlarni ko'pligini aytsam bo'ladi. Menimcha, biz o'zi nimaga ketganmiz, imkoniyatlarni orqasidan ketganmiz. Toshkentda u paytda, umuman O'zbekistonda u paytda unaqa IT bo'yicha rivojlangan kompaniyalar soni juda ham kam edi. 3-4 ta yaxshi kompaniyalarni sanolardim xolos. Hammasi ishlab chiqib bo'lganman. Keyingi darajani oshirish uchun chet elga chiqish shart edi. Shunga Amerikaga harakat qilganman, Germaniyaga harakat qildim. Germaniyada Delivery Hero degan kompaniyada ishlash boshlaganman. И borganimdan keyin ham LinkedIn anaqasida. Bu ham social network, lekin boshqacha social network, professional social network. O'sha yerda har haftasiga 3-ta 4-ta joydan yozishardi. Bizda ishlar harakat qilib ko'rdik. Unaqa narsa Toshkentda bo'lmas edi. Imkoniyatlar soni juda ham ko'p bu yoqda. Har xil turdagi kompaniyalar, har xil turdagi imkoniyatlar. Xohlasanglar quyosh energiyasini ustida ishlayotgan kompaniyada ishlashinglar mumkin. Xohlasanglar elektrokarlar ustida ishlashinglar mumkin.
xohlasanglar Marsga chiqayotgan raketalarning ustida ishlashinglar mumkin. Juda ham turi ko'p demoqchiman. Bu yerda nima O'zbekistonda qanaqa bo'lardi odatda? Yo outsource bo'lardi zakaz ishlari, yo o'sha dostavka bo'lardi, yo taksi bo'lardi. Shunaqa bir-biriga juda ham o'xshash bo'lgan programmalar ustida ishlardi. Bu yerda turi ko'p, imkoniyat ko'p bo'lgani uchun o'sishinglar ham yaxshiroq bo'ladi demoqchiman. Ikkinchisi travelda aytmasak menimcha xato bo'ladi. Yevropa bilasizlar o'sha chegaralar yo'q bo'lgan joy, Schengen zonalari. 22-tamikin, 24-tamikin davlat orasida chegara yo'q. Bemalol arzonga 10-15 yevroga bitta davlatdan ikkinchi davlatga borib aylanib kelish imkoniyati bor. Bu menga shaxsan juda ham yaxshi energiya beradi, yaxshi kuch beradi. Xohlagan paytim ko'chaga chiqib boshqa davlatga yurib kelish. Uchinchisi Germaniyada yashash ancha stress-free, stress kamroq. Odam navbatga yaxshi turadi, bir-biriga hurmat qiladi. Mashinani yaxshi minadi. 3 yil davomida signal bor, mashina signali bor. Shu Toshkentga kelganda bir kunda ichida 3 yil davomida eshitgan signallarimni qiymatidan ko'proq eshitdim. Toshkentda bepilata uradi, bepilata uradi. Bunaqa narsa yo'q. Hamma bir-birini hurmat qiladi. Navbatda ham, ko'chada ham, mashinasida ham bir-birini hurmat qilgani uchun stress ancha kam, bosh og'riq kam. O'shanga bo'lsa kerak, odamlar menimcha solishtiradigan bo'lsak, ancha sog'lomroq deb o'ylayman. Yo'q, savolni boshqacha so'rashyapti odatda. Yaxshi IT texnik bo'lishim uchun nima qilishim kerak deydi. Meni birinchi aytadigan narsam ingliz tilini o'rgandinglar. Ingliz tilisiz yaxshi IT sohasi, IT mutaxassisi bo'lish juda ham qiyin. Chunki agar IT-ga kiraman desanglar, birinchi o'rinda ingliz tilini o'rganishingiz kerak. Masalan, shu to'tirchada o'rganayotgan bo'lsangiz kerak. Xullas, qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, juda ham muhim, chunki hamma resurslar, dasturlash tillarini o'zi ham ingliz tilida yozadi. Ana keywordlari bor. Ko'rsanglar, ingliz tilidagi so'zlar while, for, if, hokazo, hammasi ingliz tilida. Eng katta forumlar, eng katta dasturlar, eng katta kompaniyalar shu ingliz tilida gapiradigan davlatlardan chiqqan bo'lgani uchun, ingliz tili dunyo tili bo'lgani uchun dasturchilar ham bir-biri bilan faqat ingliz tilida gapiradi. Shunga IT dan ham ko'ra ingliz tili muhimroq IT sohasida. Shunaqa deyishim mumkin sizga. Yana o'sha dasturlashga qiziq bo'lmoqchiman. Hozir qanaqa maslahat berasiz? Universitetga kirib o'rgangan yaxshimi yo o'zim bir ustoz topib turib o'shani orqasidan ketib o'rganganman? Men shaxsan Westminster bo'lmaganda aktyor sohasiga kirmagan bo'lardim. Chunki men yo'nalishim umuman boshqa deb o'ylardim. Agar Westminster menga IT sohasi borligini ko'rsatib bermaganda IT'ga kirmagan bo'lardim. Men aynan universitetda o'zim yo'limni topganman. Sizda sal boshqacharoq ekan holat. Siz buyruq universitetga kirmagansiz, lekin IT'ga kirishga ishonchingiz komil, agar to'g'ri tushungan bo'lsam. Shunga sizning holatingiz sal boshqacha bo'lishi mumkin. Umuman olganda IT sohasida diplom shart emas. Hech qaysi kompaniya sizdan hech qachon diplom so'ramaydi. Mendan hech kim hech qachon diplom so'ramagan. Bir marta ishlatganman diplomimni. Elchixona so'ragan, viza berayotganda diplomim bormi deb. O'shanda ishlatganman xolos, lekin shu paytgacha Amazon'da ham, Anaconda'da ham, Delivery'da ham, boshqasida ham diplom ishlatilmagan. Shunga teoriya tarafdan qaraydigan bo'lsak, sizga diplom kerak emas. Lekin bizga universitet ko'p narsa bergan. Networkingimiz zo'r bo'lgan, IT'ni xohlashimiz va shu yerda tushunib yetganmiz. Shuni orqasidan biz ishxonalarga joylashganmiz. Aytdim-ku, birinchi, ikkinchi ishxonamni o'sha Westminster orqali topganman. Shu narsalar ham juda ham muhim deb o'ylayman. Networking, tanish bo'lish, yaxshi odamlarning orasida o'sish. Bu narsalarga baribir o'quv markazi yetolmasa kerak universitetga. Shunga agar shu narsalar sizga kerak deb hisoblaydigan bo'lsangiz, men universitetda o'qishni maslahat bergan bo'lardim. Ayniqsa u chet elda bo'ladigan bo'lsa. Ko'rib kelishi hammaga ruxsat beriladi. Ana surish kerak degan hashtag bor bizlar ekan. O'shani ozgina o'zgartirishimiz kerak, surish kerak emas. Ko'rib qaytib kelish kerak degan hashtag endi modaga aylantirsak yaxshiroq bo'lardi deb o'ylayman. Borib, agar imkoniyat bo'lsa chet elda o'qib keling. Universitetda IT sohasida arzon bo'lmagan zo'r universitetlar bor. Yevropada ayniqsa Shveysariyada Zurich shahrida Einstein o'qigan universitet bor masalan. Yiliga bilmayman 3000 ni to'lanadi xolos. Juda ham dunyo bo'yicha top 10 talikka kiradi, Yevropada top 1 talikka kiradi. Eng zo'r universitet. Ashaqa joylar bor, imkoniyatlar son sanoqsiz, zo'r imkoniyatlar bor. Arzon qimmat emas, ko'pchilik o'ylagancha 3000 ga menimcha bemalol topsa bo'ladi yiliga. O'sha yerda yurib ishlab shunga agar imkoniyatingiz bo'lsa, universitetda o'qing. Imkoniyat bo'lsa, chet elda o'qing. Yo'q bo'lsa, IT sohasida inha ham yomon emas O'zbekistonda bitiruvchilarini hozir ko'rib turibman. Zo'r joylarda ishlashyapti, o'zlar kompaniyalar ochishgan.
sharoitlari yaxshi. O'quv markazlari bunaqa sharoit qilib bera olmaydi menimcha universitetchalik. Shunga taqqoslab ko'ringda, men sizni hayotingizni hal qilib bera olmayman. Universitetda o'qing yoki yo'q deb, shunga plus minuslarni taroziga qo'yasizda, qaysi biri sizga ma'qul kelsa, o'sha tanlang. Biz ishimiz sizga o'sha plus minuslarini yaxshiroq yordam berish. Qaror qabul qilish sizdan. Surish kerak degan joy bor-ku. Ha? Shunaqa hashtag moda bo'lib ketgan. Balki sizlar xabaringiz yo'qdir, balki bilarsizlar. Surish kerak. Birinchidan nomi juda qo'pol. Ikkinchidan mantiq ham yo'q bu narsani. Ketish, surish kerak, bundan ketish kerak deyapti. Jahongir do'stimiz buni o'zgartirdi. Borib, ko'rib, qaytib kelish kerak. Bu gap bilasizlarmi, juda kam odamdan chiqadi bu narsa. Bunda nima qilasan, ket deydi. Borib kel degan gap bilan ket degan gap o'rtasida juda katta farq bor-da o'zi aslida. Juda katta narsa. Shunga to'xtalib, yaxshiroq fikr bersangiz xursand bo'lardingiz. Borib qaytib kelish kerakligi, muhimligini insonlar tushunish kerak. Mana biz hali biz chet elga borib ishlab qaytib kelmaganmiz, biz bu yerda turyapmiz. Endi u yerga borib kelgan odam, u yerda yashayotgan Yevropani eng kuchli davlati Germaniya, eng hayoti yaxshi bo'lib ham poytaxti Berlinda yashayotgan insonni gapiga e'tibor beringlar, borib qaytib kelish kerak deyapti. Bu gapni uncha-muncha odam aytmaydi-da. Nega aynan Jahongir shunaqa deyapti? Sabablarini bir eshitsak, men o'zim ham shaxsan mazza qilgan bo'lardim. Sababi ko'p. Birinchidan, baribir begona joy men yaxshi bo'lgani bilan, baribir begona joy ichingiz qanaqadir to'lmasdan turgan bo'ladi, yashasanglar. Sog'inch, shu ota-onadan uzoq yashash, qadrdonlardan uzoq yashash baribir odamga zo'r ta'sir qilmaydi. Telefonda gaplashish boshqa, endi shaxsan o'tirib gaplashib, didorga to'yish boshqa narsa. İkincidən, adamlar da münasabət deyəm, sizlər min zor spesialist bölgənilər bilən, sizlər hiç qaçan olanı, mən deyidi, Rusçayla bayta deyəm, olsak, svoy olan bu məsələndə, özümüzü kədiyimiz, onaq adam hiç qaçan bölünməyəndə. Bosa 50 ildən kim bolər, onu da umurdu gəyən bolər. Yaşar üçün 50 il kütüş, bu yaxşı fikir məsələdə olgun. Üçüncüdən, Özbekistanda həm şəraitlə cüdəyəm, ahar bir 3-4 ilçədə yaxshilanib ketibdi, ayniqsa IT sohasida, education sohasida. Men Toshkentga borganimda ancha aylanib yurdim, ofislarga borib, bunaqa narsa oldim bo'lmagan edi. Oilalar ham juda joyida. O'sha yaxshi specialistlar 4000, 5000, kerak bo'lsa 8000, 10000 olayotgan bo'ldi bor ekan. Germaniyada bunaqa oilalar yo'q, sizga aytaman. Bor, lekin soliqlarni olib tashlagandan keyin, medical insurance to'lanadigan, ya'ni pulni olib tashlaganimizdan keyin 8000, 10000 qolmaydi-da. O'sha narsa Toshkentda topilyapti. Albatta imkoniyatlar soni u yoqda ko'p. U yoqqa borgandan keyin tajriba orttirganingizda o'zingizga eshik ochilib ketadi. Bu yoqqa kelib, agar IT sohasida bo'lsa, CTO bo'lib ishga kirish imkoniyatlari ko'payib ketibdi. Chunki kompaniyalarning soni ko'payib ketganda zo'r-zo'r specialistlar kam, ayniqsa CTO leveldagi, senior engineer leveldagi specialistlar kam bo'lgani uchun ko'p kompaniyalar shunaqalarni qidirib yuribdi. Chet elda shu tajribasini orttirib qaytib kelgan bolalarga shunaqa sharoitlar bor ekan hozir. Men asosiy sabablarim shunda. Aniq bilamizki, mana shu joyda o'tirganlar ana bitta maqsad yo'lida yoki nimadir maqsadga yordam berish yo'lida mana shunga siz o'rganyapsiz. Yana bitta faktni bilamizki, hayotda hamma narsa ham yopir marta urilganimizda yoki qattiq qonib harakatlanganimizda ana shunday holatlarda sizni hayotiy faoliyatingizda nimadir muvaffaqiyatsizlikka uchraganingizda ana shu ilm yo'liga yoki ana shu muvaffaqiyat yo'liga qaytishingizga yordam bergan faktorlar endi hozir mana shu yoshlarga masalan oddiy bir misol darajadan darajaga o'tish yoki etapdan etapga o'tish qiynayapsan. Muvaffaqiyatga uchrashda yana o'sha yo'lga qaytara oladigan faktor motivat qiladigan nimadir narsa bormi yoki kimdir bormi sizning hayotingizda bo'lganmi misol? Zo'r savol berdingiz. Hammada har xil bo'ladi menimcha. Menda eng katta faktor bu boshqa imkoniyat yo'qligi deydi. Agar men yiqiladigan bo'lsam, yiqilish ko'p bo'lgan, yiqilib turib o'rnimdan turib davom etmaydigan bo'lsam, yana o'sha yo'q gazga, yo'q suvga qaytib borishga to'g'ri kelardi. Bitta o'zim emas, ota-onamni qaytarib borishimga to'g'ri kelardi. Menda boshqa anaqa option bo'lmagan. Oldinga ketmasam boshqa ilojim yo'q. Meni qutqaradigan, oilamni qutqaradigan boshqa odam bo'lmagan, hozir ham yo'q. Shunga faqat o'zimga ishonishimga to'g'ri kelgan. Shunga
Sizlar faqat Amazonga kirganimni eshitasizlar xolos. O'zi Amazonga ham ikkinchisiga kirganman. Birinchisida yiqilganman, ikki yil oldin. Oxirgi yetimdan yiqilganman. Undan tashqari 10-15 ta kompaniyaga topshirganman. Hammasidan yiqilganman. Bunaqa narsalar juda ham ko'p bo'lgan. O'sha boshqa optionni yo'qligi, keyin atrofim muhitdagi odamlarni yaxshiligi menga juda ham katta yordam bergan. Atrofimdagilar deb o'sha o'zimizni do'stlarim aytayapman, Yohangir, boshqa bo'ldi. Juda ham yaxshi bo'ldi bo'lgan uchun, o'zini yo'lini yaxshi topib ketgan uchun menga juda ham yaxshi ta'sir qilgan bu narsa. O'zini qadrdonlarim shunaqa qilayotgan bo'lsa, men ham qo'limdan keladi degan narsa bo'lganda, Jahongir aytdim, Google da Sheral degan bola bor, Farruh degan bola bor, Vohidjon degan bola bor, hammasidan menga yordam. Facebook ishlaydigan, Apple ishlaydigan o'zimiz og'aylarimiz bor. O'shalarni ko'rib, kuch olib, davom etishga harakat qilganmiz. Lekin student bo'lib yurgan paytimizda bitta akadan kuch olardik, biz motivatsiya olardik, Nodir To'raqulov degan bola bo'lardi. Hozir Google'da 8 yil jam ishladi. Hozir Amazon'da EC2 degan bitta mahsulot bor. Dunyodagi barcha IT kompaniyalar kamida ishlatib ko'rgan mahsulot. Millionlab odam ishlatadi desam xato qilmagan bo'lardim. Ana shu darajadagi mahsulotda principal engineer bo'lib ishlaydigan bitta aka bor hozir. O'sha boladan biz motivatsiya olib, kuch olib yo'limizda davom etishga harakat qilganmiz. O'sha Toshkentga kelganda ham uylanishga kelgan bolani kafega chaqirib olganmiz, masalan. Boshidan ozgina savollar bilan xotiraylik deb aka kelmasangiz bo'lmaydi deb bitta kafega chaqirib olganmiz, rosa savollar berib. Mana shu uchrashuvi mini versiyasini qilganmiz. Assalomu alaykum. Men savolim IELTS haqida. Men 8 yarim balldan ichida IELTS olish uchun qanaqa ishim ham shu bo'lgan, o'qishim ham shu bo'lgan uchun menda atrof muhit o'rganishim uchun, o'sishim uchun juda ham zo'r bo'lgan. Grammatikani biz yorib olardik, ko'p o'qib aytadigan bo'lsak, chunki biz grammatikani savol tuzardik. Speakingimiz ham zo'r edi, chunki ertadan kechgacha speakingda o'zimiz ingliz tilida dars o'tardik. Shunga agar sizda ham shunaqa imkoniyat bo'lsa, boshqalarni o'qitib ko'ring deyman, chunki teaching is the best way to learn degan gap bor, bekorga emas narsa. Agar imkoningiz bo'lsa shunaqa qilib ko'ring, kimnidir o'qitib ko'ring, savollar tuzib ko'ring, foydasi katta bo'ladi deb o'ylayman. Menda shunaqa bo'lgan. Keyin meni 8 yarim gacha yillar davomida borganman. Birinchi 7 yarim olganman. Tushuntirish kerak bu. Ya'ni birinchi olgan ballim 7 yarim bo'lgan. O'qitib chiqqandan keyin 7 yarim olganman. Keyin Westminster'ga kirganman. Westminster'da bilasizlar, hamma narsa ingliz tilida. O'zi Angliya universiteti, reading, listening, speaking hammasi ingliz tilida. Toiletda vaqt sarflaganman, orada Amerikaga borib kelganman. Amerikada endi ingliz tilidan boshqa iloj yo'q. O'zbek tilida hech kim tushunmaydi. Shunda ingliz tilida gapirilgan edi ham. Keyin ha, magistraturaga harakat qilganman. Magistraturaga ham ishdan chiqib, u paytda ishlardim uzi 8 soat ish, undan keyin yana bir 4-5 soat vaqtim ingliz tilida sarflardim. GRE topshirganman, faqat IELTS emas, GRE degan testdan bor. Magistraturaga topshiraman deganda biladi. SAT, GRE degan testlar bor. O'shalarni ham topshirganman. Oradan qancha o'tdi? 8 yil, 10 yilcha vaqt o'tib ketdi-da 8 yarimga borishim uchun magistraturaga topshirmoqchi bo'lganimda 2 martami, 3 marta 8 ham olganman. Ko'nglim to'lmagan u narsadan, keyin yana topshirganman. Keyin bu safar writingda IT yo'nalishida savol so'rab ko'rishdi. Keyin shuna qilib 8 yarim bo'lgan. Ozgina omadni ham o'rni bor. Agar IT emas, boshqa mavzu berganda katta ehtimol bilan yana bir marta 8 olgan bo'lardim deb o'ylayman. Shu yuqori ball olishga intilayotganlar, masalan, writingda muammolarga duch keladi-da. Ko'pchilikda bilamiz, ha, overall 8 bo'lsa ham, 7.5 bo'lsa ham writingida oqsaladi. Kuzatamiz, writing 6, 6.5 holatlar. Writingni yaxshi natija olish faqat ingliz tiliga bog'liqmi yoki boshqa bilimlarni ham olish kerakmi? Birinchidan, ikkinchidan u bilimlarni ingliz tilini o'rganishni boshlaganda olish kerakmi yoki oldindan bo'lish kerakmi? Hozir nolda aytib o'tdim, men writingdan yaxshi natija chiqishining sababi menda savol IT haqida bo'lganida bo'lganda. IT haqida bo'lgani uchun kompyuterlar haqidamidi. Shunaqa bo'lgan uchun bemalol o'zimni fikrimni chiroyli tarzda, yaxshi argumentlar bilan isbotlab, ifodalab bera olganman.
Shunga meni ishonchim komil, IT'dan tashqari dunyo qarasham zo'r bo'lish kerak writingdan yaxshi ball olish uchun. Endi uni ansa oldan olish kerakmi, yo'qmi? Yaxshi savol, menimcha shart emas. O'shanga hali aytdim, reading qilish kerak deb. I reading qilganda ham faqat endi shunchaki so'zlarni, ifodalarni yodlab ketolmasdan nima haqida o'qiyotganini ham odam tushunib ketish kerak. Har xil mavzuda savol tushib qolgani uchun reading ham materialni har xil mavzuda ozgina kimiya sohasi, ozgina fizika, ozgina matematika, ozgina umumiy science, ozgina education sohasida o'qib dunyo qarashni kuchaytirib olish kerak deb o'ylayman. Bu fakt, kimni dunyo qarashi yaxshi bo'lsa, chiroyli fikrlab, chiroyli argumentlar bergan uchun writing ham, speaking ham, reading ham yaxshi chiqadi, sababi listening ham yaxshi chiqadi, sababi reading listening ham shu mavzulardan agar tekst chiqib qoladigan bo'lsa, bemalol tushunib, bemalol savollarga javob berish osonroq bo'ladi deb o'ylayman. O'zimni karyeram qurdi dedingiz, o'sha Amazonga ishga kiryapman dedingiz, keyin o'sha borib ko'rib qaytib ketish kerak dedingiz. Mana bordingiz, ko'rdingiz. Endi siz qachon qaytib kelasiz-da? O'sha bizni davlatga o'sha masalan IT sohasida o'zingizni hissasi qo'shmoqchisiz. Qachon o'sha qaytib kelish bo'ladi sizda? Zo'r savol. Men to'g'risini aytaman, bilmayman. Qachon qaytib kelishimni hech kim sizga aniq nima datasini aytib berish qiyin bo'lgan savol berdingiz. Lekin meni taxminiy rejam kunigacha bo'lyapti hozir. Shu Amazonda ishlab ko'rmoqchiman 1-2 yil. Qaysidir natijaga erishmoqchiman. Amazonda ham qayerdir nom chiqarishim mumkin yoki seniorda. Hozir men middle bo'lib kirganman Amazonga. O'zi любой kompaniyadan kompaniyaga sakraganimda o'sha kompaniyada senior bo'lib olamanda, keyingisiga o'tganimda middle bo'lib joylashaman nimagadir. Amazonda ham shunaqa bo'ldi. Middle bo'lib joylashdim hozir. Balki senior darajasiga chiqardirman. O'shanaqa men eshiklarni ochib olgandan keyin bu yoqqa qaytib kelganimda ham bemalol o'sha Amerikanimi, Yevropanimi kompaniyalarimdan xotirjam ishlay oladigan darajaga chiqqandan keyin xotirjamroq qaytib kelsam bo'ladi deb hozir fikrlab yuribman. O'shanga shart-sharoitni ham bekorga o'rganib yurganim yo'q, Toshkentda ham, Namanganda ham, O'zbekistonda nima gap degan savolga javob olayapman hozir. Taxminan shunaqa hozirgi rejalar. So I'm a young teacher here, so I would love to ask you, as your experienced teacher, I would say your experience, even like European countries, right? So what we are supposed to be, what we are supposed to do in order to be a successful teacher, as we are, as I'm a future teacher, and I'm working here, right? So what am I supposed to do in order to be a successful teacher? And besides, I would love to ask you, after 10 years, what do you think, who will you be, and what will we do? Thank you so much for your answer. Well, first of all, thank you for your question. And second of all, I would like to apologize because my English is very, very rusty. And I've been saying that I've gotten 8.5, a couple of 8s and 7.5 and etc. But my English at this point of time is very, very rusty. So my apologies. What should you do in order to become a successful teacher? I don't know, I'm sorry, because I'm not a successful teacher. But my understanding is that in order to be a successful teacher, you need... Well, in order to be a successful IT teacher, you need a real hands-on experience in real companies. But my guess is that you are asking what you should do to become a successful English teacher. Well, that I don't know. I'm sorry. That question should be directed towards a successful English teacher. Yeah. I don't want to point fingers, but there's a guy sitting right beside me. I have grand ambitions. The immediate one is becoming a very good software engineer at a company like Amazon, at a big tech company. My second immediate ambition is, in order to explain this one a little better, I need to explain the difference between a big company like Amazon and a smaller startups or so-called scale-ups. The problem with big companies is that you are a small little software engineer among thousands of engineers like yourself. That's why your impact will be very, very limited.
In contrast, when you work for a small company, your impact is much, much higher. Whatever you do will be visible like that. In big companies, when you do something, it will be visible after weeks or months of work, of deployments and things like that. That's why my ambition is that I will work for Amazon, I'll become a senior engineer, and then maybe transition to a scale-up or a startup who is growing much, much faster than Amazon, who is growing faster than Amazon. That's why, since it's a very small company, my impact will be bigger, and I'll grow much more as an engineer. And maybe then, after 6-7 years, maybe I'll think about doing something on my own, some IT project. I have no idea what kind of company that one will be, but hopefully someday I will own my own company and do something for myself, not for my employer. B2 level'dan C1 level'e çıkış bilmemiz ki o zaman mürekkep bro. Çünkü B1 level'dan B2 geçiş o zaman role ediyorlar. En mühim kılın iş gereği bu yani iş nerede buluyuz? B2 level'dan C1 yok ki B2'den C2 geç. O zaman fakat İngilizce demez. Haklıyan sahangiz oladigan bo'lsangiz, birinchi boshidagi etaplardan o'tish oxiridagi etaplarga o'tishga qaraganda osonroq bo'ladi. Oxirida baribir qiyinlashib qoladi. Aynan ingliz tilida menimcha o'sha oxirgi etaplarni osonroq o'tish uchun ingliz tilini second nature-ga aylantirishga harakat qilish kerak. Aynan IELTS'dan katta baho olaman degan maqsadni chekka surib qo'yib, umuman olganda ingliz tilini kuchaytirish kerak deb o'ylayman. Biz masalan shunaqangi hayotimizdagi momentlar bo'lardi. Ingliz tilida gapirishimiz, o'zbek tilida yoki rus tilida gapirishdan ancha osonroq bo'lib ketardi. Chunki fikrlashimiz ham ingliz tilida bo'lib ketgan. Ana shu darajaga chiqsangiz, menimcha o'sha oxiridagilar osonroq IELTS olish ham, TOEFL olish ham, GRE olish ham osonlashib ketib qoladi. Chunki hammasini asosida baribir shu ingliz tilida turadi IELTS strategiyalarimiz. Shunga harakat qilish kerak. Reading, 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 atrof muhitda ham doğru tanımlasaydım benim için. Second nature boyu şans anam buna. Veriyat. Son bir kitap hakkında bölmedi. Bugün günde neç bir kitap okuyacağız? Yok ki, oldun neç bir kitap okuyacağız? Bu narsa rastla hem kemal yok etken. Şuna hangi yılda bulardım? 2006-2007 yılda isimde var. Yıllıki 50-50 kitap okuyordum. Ben sanat durardım. Goodreads.com'da gen sayt var. Şimdi kitaplarını okuyurken kitaplarınızı, listeni saklayabilirse burada. O şimdi kirsem. Hozir ham hayratda qolaman. Qanaqa 54 ta kitob o'qiganman deganda. Hozir ancha kam, uni turi ham ozgina almashgan menda. Hozir ko'proq audio knigalarga o'tirganman, audio kitoblarga o'tirganman. Audible.com degan sayt bor. O'shandan kitoblar sotib olib, o'shani eshitaman. Chunki men yo'lda ko'p yuradigan bo'lib qoldim. Hayot tarzi ancha o'zgarib ketganda, oldin uyda o'tirib, kitob o'qib, o'zim ustimda ishlab o'tirgan bo'lsam, hozir yo'lda ko'p yuraman, ishga boraman, ishdan qaytaman va hokazo. Zalga borish kerak. O'shatta vaqtni ekonom qilish maqsadida baribir hech kim bilan gaplashilmaydi, metroda yurasiz, mashinada yurasiz, hokazo. Shunga audio kitoblarni olganmanda, naushnik taqib olib, audio kitobni 1.5 barobar tezroq tezlikka qo'yib olib, eshitib ketishga o'rganganman hozir. Kitobni bir oyda bir o'qisam o'qiyman, o'shanda ham o'qimasam kerak hozir, chunki aytganimdek hayot tarzi ancha o'zgarib ketgan, ayniqsa oilaviy bo'lgandan keyin. Sizlarga ham e'tiboringizni qaratganingiz uchun kattakon rahmat. Menimcha qiziqarli suhbat bo'ldi deb o'ylayman. Manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Jahongirga ham kattakon rahmat. Shunchalik vaqtini ajratib, shuncha yoshlagan nutq so'zlab, savollariga erinmasdan javob berganliklar uchun Alloh rozi bo'lsin. Ishlariga bundan-da katta-katta muvaffaqiyatlarni o'zi bersin. Oilalariga tinchlik, xotirjamlik. Kelajakda mana shu o'zimizni yurtimizga ham katta-katta hissalarni qo'shish nasib qilsin deb qolamiz.